assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar kanalimzni kuzatib boruvchi aziz obunachilarim sizlar uchun so'ralgan video qisqa bo'ladi lo'nda va tushunarli xudo xohlasa shunga harakat qilamiz bog'imda mana bu tubdi e'tibor berasizlar yangi nihol tub ikki yil oldin ekilgan mana tagidan ko'rishimiz mumkin e'tibor berib qaraymiz mana bu yerlardan chiqib yotibdi mana ataylab tegilmadi sababiki so'ragan do'stlarimiz yangi bog' yaratyapmiz uzumlar parvarish qanday bo'ladi ko'rsatib o'taman bu yerdan chiqqan mana o'tgan yili chiqib bitta qalamcha qoldirilgan va yonida qo'ltiqshox bir yarimta qoldirilgan mana ketuvi hozir zo'r holati yaxshi qaranglar e'tibor beringlar mevasi yo'q ko'pincha shunaqa bo'ladi o'zi oq uzumlar husayn damklar uch to'rt yilda mevaga kiradi kuchga to'lib arzamatlar er, esa сразу ko'chat bo'ldim mevaga kiradi meslar endi bularni xomtogini amalga oshiramiz bular uzumimiz to'liq kuchga kirish uchun bular ko'plik qiladi sababiki ularni keraksizlarini baribir meva yo'q olib chiqiladi qaranglar mana e'tibor beringlar kuchsiz nisbatan maydaroqlarini автоматический olinadi sababiki qolganlari dadil rivojlanish uchun va tana semirishi uchun nisbatan kamroq bo'lishi kerak ular olib chiqiladi kamaytiriladi albatta ko'p bu o'z mevasi yo'q keyingi yilga o'sha bizga to'rtta beshtasi yaxshi holatda bir olib tashlaymiz yaxshi holatda bo'lib bersa bo'ldi и e, yonlaridan chiqaganlarini ham bitta qo'ymasdan olib tashlaymiz iloji bo'lsa qaychidan olingan yaxshi endi video uchun ko'rsatib beryapman qaychida olinsa shu shikastlanmaydi olib chiqiladi полniстью yonlaridan chiqqan agar mevasi bo'lsa ham kimdirlar e, xato qilib qo'yishadi qaysidir uzum navlari shu yerlardan ham meva chiqarib yuboradi yangi uzum navlari bularni ham olib chiqamiz mevasi bo'lsa ham bo'lmasa ham hammasini olib chiqiladi sababiki bizga teppa degan mevaga sharoit hosil qilishimiz kerak keyingi yillarga umuman tagidan chiqarganini ham hammasini faqat shu yangi navni o'sha shu uzum ko'chat o'zi qolishi kerak yangi uzum ko'chatga niholga parvarish shunday amalga oshiriladi agarda uzum nihollaring shunday bo'lsa agar bundan kichkinaroq bo'lsa ham shunday amaliyot tokka chiqmagan bo'lsa ham bitta ikkitasini qoldirasiz mana bu yerga yetib kelgan bo'lsa ham shunga o'xshagan и keyin mana bu amaliyotni ko'rsatay mana buni bu ham xuddi yosh nihol sovuq urdi tepasidan chiqargani yaxshimas mjon o'ta slabiy mana bu yerdan chiqarganlari mevasi bor hammasini bu damiskiy uzum avi qaranglar yonidan chiqarganlar barchasida meva bor menga bular kerak emas qaranglar sizlar ko'zlaringni oldida mana mevasi bo'lsa ham tirs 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 ketadi umuman kerak emas buni ham olib tashlaymiz mana bu ei qolsa ok bo'ladi buni ulab boshq qo'zimni naviga ulabuboraman ula sababiki qandaydir yoqimsizroq bu meni ko'nglimda o'tirmayapti yaxshi rivojlanmayapti shuning uchun boshqa naviga o'zgartirib qo'yaman shunga o'xshagan mana yangi nihollar bo'lsa ham mana qaranglar bularni ham bittasini qo'yib bitta ko'pi bilan ikkita qo'yishimiz kerak yosh nihollarni parvarishi oltiariqda xuddi shunday boshqa joylarda ham menimcha shunaqa ko'pini qo'yishni keragi yo'q faqat bittasini qo'yish kerak ko'pchilik aytadi tagidan olib qo'yamiz tagidan chiqaradi yana tomir baquvvat bo'ladi deydi yo'q xato qilasizlar shuni qoldiringlar kerak bo'lsa mana bu yerdan olib tashlab faqat shuni qoldirish kerak и ipga tortib qo'ysak tokka yaxshi chiqadi quyoshdan energiya olib oziqlanadi shunga o'xshagan amaliyot so'raganlar uchun eksklyuziv qisqa shaklda bo'ldi yoqqan bo'lsa albatta layk bosib kanalga obuna bo'lib chiqib ketishni unutmanglar keyingi videoarimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar